Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Million jamoasining sobiq a'zosi, Bravo kulgi jamoasining vakili Otabek Mirzaxolovning otasi olamdan o'tdi. Bravo jamoasining yana bir a'zosi Shahlo Zoirovaning ma'lum qilishicha, Otabek Mirzaxolovning otasi 10 sentyabr kuni ertalab olamdan o'tgan. Ma'lumot uchun, Bravo jamoasining ilk konsert dasturi 11-16 sentyabr kunlari Xalqlar do'stligi san'at saroyida bo'lib o'tadi. Kanalimiz nomidan Otabek Mirzaxolovning oila a'zolariga chuqur ta'ziya bildirib qolamiz.